Shunda bu qatorimiz necha so'm dedingiz? 85 000 so'm. 85 000 so'mdan. Qaranglar, qanday ajoyibgina, issiqqina materiallar, законный sidan trikolari bor ekan Bahromda. 336 magazinga elinglar. Брат, ko'p yilda jinsilar 90 000 so'mdan. Yosh qator детский, подростковый razmerda bo'lgan chorlar, брюк lar hammasi 90 000 so'mdan ekan. Водолазка necha so'mdan? 75 000 so'mdan. Futbolka, водолазка, jinsilar hammasi bir xil. Futbolka, водолазка hammasi standart 75 000 so'mdan ekan. Качество lari Xitoy ishlab chiqarish, hech qanday nima emas, Bishkek yo bir boshqa yerdan chiqqan emas, hammasi Xitoy bo'ladi ekan, hurmatli obunachilar. Брюк larimiz bor ekan. Qalin, качество lari, sifatlari zo'r, issiqqina yurishlar, hazrati. Triko materiallarimiz ham bor. Так, shunda bularimiz narxi necha so'mdan? 85 dan hammasi standart. Narxi 85 000 so'mdan ekan, standart bahoda. Kelaversa bemalol. Bahromonda keyin ремень lar ham bor. Ремень larni originallari bo'ladi. O'zim 100 000 so'mdan, 150 000 so'mdan olganman shu narsalarni. 50 000 so'm. Vaqtida 50 000 so'mdan. Sifatini ko'ringlar, вообще qalin, ajoyibından. Mol derisi bo'ladi. Bu брат imiz o'zi aytib, o'zi sizlarga tushuntirib beradi. Kelsangizlar bemalol. Bunda детский monatlarimiz ham bor ekan. Детский lar necha so'm? 20 000 so'mdan, hammasi standart bir xil bahoda. 20 000 so'mdan standart bahoda детский. Obunachilar, o'ylanglar, arzon bilan hech narsa bermaydi u 20 000 so'm hozir. Yana variant ham законный ekan. Manzili 8 qator, 336 magazin. Bemalol Bahramon bu yoqdan kelaverasizlar. O'zi kelishib arzon aytib beradi. Bolalaringizni bemalol boshdan oyoq shu водолазка bormi, bir triko, брюк bormi, ремень bormi, nov kerak bo'lsa, kush bo'lsa, bu yoqda kush ham bor. O'zi kelishtirib arzon aytib beradi. Hammangizni shu yerda kutib qolamiz.